Xatirchida qishloq poliklinikasi shifokori 2 yoshli bolani klinik o'lim holatidan hayotga qaytardi. Xatirchilik jarroh Komil Raimov suvga cho'kish oqibatida klinik o'lim holatiga tushib qolgan 2 yoshli Azizbekni jonlantirib hayotga qaytardi. Kunuzga voqea guvohlarining xabari berishlarchi 27 mart kuni Navoiy viloyati Xatirchi tumanidagi 33 qishloq oilaviy poliklinikasiga ariqdagi suv oqib o'tayotgan quvurga 10 daqiqa davomida tiqilib qolib, suv yutgan 2 yoshli Azizbek Shuhratov klinik o'lim alomatlari bilan olib kelinadi. Poliklinika shifokori jarroh Komil Raimov hamda boshqa shifokorlar ishtirokida bola hayoti qutqarib qolinib, Xatirchi tuman tibbiyot markazi shifoxonasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Ma'lum qilishlaricha, hozir bolaning ahvoli qoniqarli va unga uyiga javob berib yuborilgan. AQSh hukumati koronavirusning ikkinchi to'lqini kuzda kuzatilishi mumkinligini ma'lum qildi. AQShda joriy yilning kuzda COVID-19 koronavirusining ikkinchi to'lqini kuzatilishi mumkin. Biroq odamlar bunga yaxshiroq tayyorgarlik ko'rgan bo'ladi. Bu haqda Oq uyda bo'lib o'tgan brifing davomida AQSh allergiya va yuqumli kasalliklar milliy instituti direktori Entoni Fauchi ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, koronavirus davriy xarakterga ega va kuzda insondan insonga yuqishi mumkin bo'lgan yengil bosqichda qaytadi. Fauchining hisoblashicha, virusning ikkinchi to'lqini mamlakat hozirda duch kelgan vaziyat bilan taqqoslaganda boshqacha bo'ladi. Direktorning aytishicha, u vaqtga borib bir qator narsalar mutlaqo o'zgaradi. Masalan, virusni to'xtatish imkoniyati va test o'tkazish. Hozirda boshimizdan o'tkazayotganlarimiz bu shunchaki o'rganilgan darsdan ko'ra ko'proq narsa. Bular bizning hozirda bor narsamiz. Oldin bu yo'q edi, deydi infeksionist. O'z navbatida AQSh prezidenti Donald Tramp mamlakat COVID-19 koronavirusining navbatdagi to'lqiniga tayyor ekanligini bildirgan. Biz tayyormiz. Bu sodir bo'lmasligiga umid qilaman, lekin biz baribir tayyormiz, deydi mamlakat rahbari. Erdo'g'on 7 oylik maoshini koronavirusdan jabrlanganlar uchun ehson qildi. Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on 7 oylik maoshidan jami 90 ming dollarga yaqin puldan voz kechdi. Ma'lum bo'lishicha, u maoshini mamlakatda koronavirusga qarshi kurashish uchun xayriya qilgan deb xabar bermoqda mahalliy nashrlar. Ta'kidlanishicha, Erdo'g'on koronavirus sabab yordamga muhtojlarga ko'mak berish uchun xayriya aksiyasi boshlaganligini e'lon qildi. Turkiya prezidentining so'zlariga ko'ra, mamlakat vazirlari ham xayriya kampaniyasiga mablag' ajratgan. Kampaniyaning ilk kunida 1 million dollarga yaqin mablag' yig'ilgan. Ma'lumot uchun, Turkiyada jami 10827 nafar inson koronavirusdan kasallandi. Ularning 168 nafari vafot etdi. 162 nafari esa sog'ayib ketdi. O'zbekistonning qayerida qancha COVID-19 yuqtirgan bemor borligi aytildi. O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi bilan xastalanganlar 108 nafarni tashkil etayotgan, ularning 92 nafari Toshkentda davolanayotgani haqida xabar berilgan edi. Sog'liqni saqlash vazirligi qolgan 66 nafar bemor qaysi viloyatda davolanayotgani haqida ma'lumot berdi. Unga ko'ra, Farg'ona viloyatida koronavirus infeksiyasiga chalingan 26 nafar bemor viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida davolanmoqda. Farg'ona ushbu ko'rsatkich bilan Toshkent shahridan keyingi o'rinda turadi. Ularning 9 nafari farg'onalik, qolgan 4 nafari andijonlik, 1 nafari jizzaxlik, 3 nafari samarqandlik, 7 nafari poytaxtlik, 2 nafari Toshkent viloyatidan. Kasallikka chalinganlarning 17 nafari shu yilning 25 mart kuni bitta reysda Turkiyadan Farg'onaga charter reysda kelishgan yo'lovchilar orasida aniqlangan. Shu kuniyoq ular statsionar karantinga olinib, kasallik tasdiqlangach ixtisoslashgan tibbiyot muassasasiga o'tkazilgan. Namangan viloyatida esa 15 holatda ushbu infeksiya aniqlangan. Ularning 13 nafari 12 va 13 mart kunlari Turkiya safarida bo'lib qaytishgan. 2 nafar koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan fuqarodan yuqtirib olishgan. Ayni paytda bemorlar viloyat yuqumli kasalliklarga ixtisoslashgan shifoxonada davolanishmoqda. Avval xabar berganimizdek, 1 nafar bemor vafot etgan. Andijon viloyatida 8 nafar bemor bor. Ularning barchasi andijonliklar. Bundan tashqari, boshqa viloyatlarda yana 6 nafar andijonlik bemor bor. 2 nafari Buxoro, 4 nafari Farg'ona viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida davolanishmoqda.
Hozirda bir nafar xorazmlikda ushbu infeksiya tasdiqlangan. Ammo Xorazm viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasida bundan tashqari yana 5 nafar bemor davolanmoqda. Ularning 2 nafari surxondaryolik, 1 nafari buxorolik, 1 nafari qoraqalpog'istonlik, 1 nafari esa farg'onalik hisoblanadi. Buxoro viloyatida 8 nafar, jumladan Andijon va Samarqand viloyatlaridan 2 nafardan, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Surxondaryo viloyati hamda Toshkent shahri va Toshkent viloyatidan 1 nafardan bemor davolanmoqda. Ularning 4 nafari 22 mart kuni Istanbul-Buxoro charter reysida va yana 4 nafari esa 24 mart kuni Moskva-Buxoro charter reysida kelgan va karantinga olingan. Kasalligi tasdiqlanib, viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida davolanishmoqda. Bundan tashqari, yuqorida ta'kidlanganidek, Moskvadan charter reysda kelib kasalligi tasdiqlangan 2 nafar buxorolik poytaxtda va 22 martda Moskvadan charter reysda Urganchga uchgan 1 nafar ushbu viloyat fuqarosi Xorazm yuqumli kasalliklar shifoxonasida davolanmoqda. Ayni vaqtgacha 3 nafar Qashqadaryolikda ushbu infeksiya aniqlangan. Shundan bemor bilan muloqot orqali ushbu infeksiyaga chalinib 1 nafar fuqaro viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida davolanayotgan bo'lsa, qolgan 2 nafari 21 mart va 28 mart kunlari Moskvadan kelgan shahar Sabzlik va Yakkabog'lik fuqarolarda aniqlangan. Ular poytaxtdagi Virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasida muolaja olishmoqda. Navoiy viloyatidan ham 2 nafar asli ushbu hududdan bo'lgan va kasallikka chalingan bemor bilan muloqotda bo'lgan fuqaroda infeksiya aniqlanib, viloyat yuqumli kasalliklarga ixtisoslashgan muassasada davolanishmoqda. Koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlar haqida batafsil ma'lumot berib borishda davom etamiz. Faqat bizning kanalni kuzatib borishda siz ham davom eting. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Mening navbatdagi murojaatim karantin paytida ham keskin vaziyatda ham ko'chada bemorlar xo'ja bo'lib yurgan beparvo loqayt odamlarga. Beparvo loqayt odamlar dushmandan ham xatarli. Unaqa odamlarga yaxshi gap qilmaydi. Baraka topkunlar ey. Televizorda bo'ng'irayapti, internetda tinimsiz takror aytilyapti. Ommaviy axborot vositalari yalinyapti ham iltimos qilib. Uyingizda o'tiring, uyingizda o'tiring, uyingizda o'tiring deb. Kir gapga kirmading, oxiri jarimalar berilib qo'ydi. Shunday ham yana yursan, kuyovlarga balo bormi karantin paytida? Xoraz urushtirib, ey, shunaqa ham nodon bo'lasanmi? Shunaqa ham nodon bo'lasanmi? Biz ham bir joyda o'tiradigan odam emas edik. O'tiribmiz mana. Ko'pchilik bilan muloqot qilamiz. Bundan bir narsani yuqtirib, bir baloni yuqtirib, boshqa birovga o'tkazib qo'yadigan bir infeksiya tashuvchi bo'lib qolmaylik. Xalqimizni ehtiyot qilaylik. Oilamizni, bola-chaqamizni, atrofimizdagi yaqinlarimizni, mahalla ko'yimizni ehtiyot qilaylik deb o'tiribmiz mana. Birovdan qo'rqqanimizdan o'tirganimiz yo'q bu joyda. Bu baloni daf qilish yagona yo'li karantin. Nahotki shu qiyin bo'lsa, birov senga chiqib 10 gektar yerni chopib foyda bergin demayapti-ku, uyingda o'tirib tur vaqtincha deb iltimos qilyapti. Hindiston politsiyasini ko'ryapsanmi? Xalqni urib kirgizyapti dubingalar bilan. Yo shunaqa qilish kerakmi? Yo shirapini to'lab qo'yib yuraveraman deysanmi? Ey, bayr baraka topkur. Hozirgi paytda seni puling, olibtagarchiliging bir tiyin. Uyingda o'tir, o'tir uyingda. Zarur bo'lmasa chiqmay ko'chaga. Umringda bir marotaba xalqqa yaxshilik qil. Bir marotaba yaxshilik qil, baraka topkur. Bunaqa qilma. Ertaga afsusdan foyda yo'qki. Hammamiz baham jihat bo'lib uyda o'tir deyaptimi, uyda o'tiraylik bola-chaqamiz bilan. Keyin hayotimizda bunaqa holat, bola-chaqamiz bilan bunaqa bemalol o'tirish degan imkoniyat bo'lmasligi mumkin. Foydalanish imkoniyatidan. Insof tilayman senga odamlarga. NASA yer tomon uchib kelayotgan asteroidga zarba bermoqchi. Ulkan asteroid yer sayyorasi tomon yaqinlashayotgani haqida xabar berilgan edi. Ma'lum qilinishicha, AQSh milliy aeronavtika va fazoni tadqiq qilish boshqarmasi ushbu asteroidga kinetik zarba berishga tayyorlanmoqda. Asteroid sayyoraga hech qanday tahdid solmaydi, ammo mutaxassislar uning parvozining trayektoriyasini o'zgartirish uchun zarba bermoqchi. Ushbu jarayon keyinchalik sayyorani kattaroq asteroidlardan himoya qilish tizimini yaratish uchun tajriba bo'ladi. NASA olimlarining so'zlariga ko'ra, asteroidga zarba berish dasturi DART deb nomlangan. Koronavirus pandemiyasining tarqalishi bilan bog'liq vaziyat tufayli NASA allaqachon bir nechta parvozni bekor qilgan, ammo keyingi parvoz 2021 yil 22 iyulga rejalashtirilgan. Ma'lumot uchun 1998 OR
2 asteroidi joriy yilning 29-aprel kuni yerga yaqinlashadi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, u yerdan 6 million kilometr masofada naridan o'tadi. Bu masofa yerdan oygacha bo'lgan masofadan 16 marta katta.